Tarixning biz o'qib ulgurmagan sahifalari bisyor. Poytaxt shahar kechmishida ham ana shunday sahifalar mavjud. Zardushtiylarning qadimiy kitobi Avestada Qanxa davlatining baland va muqaddasligi haqida satrlar keltiriladi. Xitoy manbalarida bu davlat Kangyuy nomi bilan ataladi. Toshkent vohasi uning markazi bo'lgan. Muqaddas kitobda Turon o'lkasida tur qavmlarining diniy siyosiy qarorgohi Qanqa shahri borligi ham tilga olinadi. Qanqa Toshkent vohasidagi eng ko'hna poytaxt shahardir. Qadimiy toxarlar tilida Qanq so'zi tosh ma'nosini anglatadi. Olimlar aholi o'rtasida Qanqa tepa nomi bilan mashhur obidani miloddan avvalgi 2-chi, milodiy 3-chi asrlarda hukm surgan qudratli Kangyuy davlatining poytaxti Bityan shahri xarobalar deb izohlaydilar. U Rabot va 3ta shahristondan iborat bo'lib, umumiy maydoni 160 gektarni tashkil etadi. Bu yerda qo'li gul hunarmandlar, zargar va kulollar, temirchi va suyak o'ymakorlari yashagani arxeologlar qo'lga kiritgan topilmalardan ma'lum. Qanqa o'tmishda Choch nomi bilan mashhur Toshkent vohasidagi eng qadimiy shahardir. Olimlarning izlanishlari Markaziy Osiyodagi qadimiy madaniyat o'choqlaridan biri bo'lgan Toshkentning 2200 yillik tarixga ega ekanini ko'rsatadi. Bugun shaharning qaysi mavzesiga bormang, bag'rida necha asrlik kechmishni jo aylagan tepaliklarni uchratasiz. Shosh tepa, Ming o'rik, Oq tepa, Oltin tepa, Fozil tepa. Go'zal poytaxtimiz o'zining uzoq o'tmishi davomida surolli voqealar, yuksalishlar va inqiroz davrlarini ko'rdi. Xitoy, arab manbalarida keltirilgan Jeshe, Shi, Choch, Shosh, Binkat atamalari shaharning qadimiy nomlaridir. O'zbekiston Fanlar Akademiyasida tashkil etilgan arxeologik ko'rgazma Toshkentning 22 asrli tarixi haqida hikoya qiladi. Mayit xoki saqlangan ostadon ajdodlarimiz uzoq o'tmishda zardushtiylik diniga e'tiqod qo'yganini ko'rsatadi. Eksponatlarning asosiy qismini eng qadimiy san'at turi bo'lgan kulolchilik buyumlari tashkil etadi. Uy ro'zg'or ashyolari shahar hududidagi turli arxeologik obidalarni o'rganish chog'ida topilgan. Olimlar mana bu kulolchilik buyumlari Madinada Shoshda yuksak rivojlangan So'g'd madaniyatiga oid ekanligini aniqladilar. İlk o'rta asrlarda Toshkent vohasida 4 shahar, 20 ta qo'rg'on va qishloqlar mavjud bo'lib, poytaxt Madinada Shosh deb ataladi. Arab manbalarida tilga olingan poytaxt shahar bugungi Mingorik yodgorligidir. U saroy va ibodatxonadan iborat ark, amaldorlarning uylari joylashgan shahriston, hunarmandchilik mahallalari o'rnashgan Rabotdan iborat edi. O'rta asrlarda qadimiy shaharlar ana shunday tuzilishga ega bo'ladi. 7-chi asr boshlarida Choch poytaxti Qanqadan Mingorikka ko'chadi. U
Kangui davlatining eng yirik dini markazlaridan biriga aylanadi. Topilmalar bu davrda gullab yashnagan sog'd madaniyati haqida xabar beradi. Moziyga qarab ish tutmoq xayrlidir dedilar. O'zbek xalqining boy ma'naviy merosini asrash, uni kelajak nasllarga yetkazish borasida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlar Mingorik yodgorligida ham o'z aksini topmoqda. Bu yerda arxeologik qazishmalar obidani asrash ishlari bilan barobar olib borilmoqda. Olimlarning izlanishlari bu yerda hukm surgan e'tiqod, ya'ni otashparastlik dini haqida xabar beruvchi topilmalarni aniqlashga yordam bermoqda. Buqaning boshi shaklidagi mana bu idishda diniy marosimlarda olov yoqilgan. Bunday ko'rinishdagi buyum hozirgacha faqat Choch o'lkasidagina topildi. Shahar madaniyati tarixi haqida hikoya qiluvchi yodgorliklarning eng qadimiysi Jon arg'i sohilidagi Shoshtepadir. Meloddan avvalgi 6-4 asrlarda bu qadimgi turar joy atrofi dastlab pastak devor bilan o'ralib, kat, ya'ni qishloq qiyofasini oladi. Bu kabi qishloqlar keyinchalik Voxada qadimgi Toshkent shahrining qad ko'tarishiga zamin bo'lgani haqida ma'lumotlar mavjud. Buyuk ipak yo'li orqali keltirilgan buyumlar orasida Parfiya hukmdori aks etgan fil suyagidan ishlangan marosim ashyosi ham bor. Shoshtepa xarobalari, unda topilgan buyumlar uzoq o'tmishda bu yerda otashparastlar istiqomat qilgandan darak beradi. Qazishmalar chog'ida topilgan bezaklardan xoli, shakli oddiy uy ro'zg'or buyumlari kulolchilikning dastlabki namunalaridir. Qo'lda yasalgan bu idishlarda qolip o'rnida ishlatilgan mato izlari bor. Vaqt o'tgan sayin kulolchilik ravnaq topa boradi. Yangi shakllar, bezaklar paydo bo'ladi. Naqshlar bilan bezatilgan mana bunday ostadollarni yasash hunarmandchilik darajasiga ko'tariladi. Meloddan avvalgi 2-1 asrlarda Shoshtepada maydoni 25 gektardan iborat qadimgi shahar belgilari paydo bo'ladi. Qishloq xarobalari ustida atrofi qalin aylanma devor bilan o'ralgan doira shaklidagi qal'a qo'rg'on barpo etiladi. Aylana va xoch uyg'unligi otashparastlar uchun muqaddas bo'lgan quyosh ramzidir. Shoshtepa qo'rg'onining markaziy qismida xoch shaklidagi